Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatan do'stlar, akalar, opalar, singillar. Kimda-kim shunday chiroyli avtobusda, komfortabel avtobusda, spalniy son avtobusimizda ketmoqchi va kelmoqchi bo'lsa, shunday chiroyli qulay avtobuslarda Toshkentdan Astana, Toshkent Almata, Toshkent Qaraganda, Toshkent Pavlodar avtobuslarimiz qo'yildi. Mana sharoitlar ko'ringlar, sharoitlarimiz zo'r, komfortabelli, avtobusimizda Wi-Fi bor, konditsioner bor. Hamma sharoit bor, ikki kishilik kelganlarga, er-xotinlarga ham spa salonlarimiz bor, mana ko'rsatamiz hozir. Hamma sharoitlar bor, mana ikki kishilik, bir kishilik mestalarimiz bor. Kimdan-kim shunday chiroyli avtobuslarda ketmoqchi yoki kelmoqchi bo'lsa, Astana, Pavlodar, Qaragandagi ekranga shoshilinch ma'lumot qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat. Nega qarab tur, ishtonim kiyib olay.